Yaxshimisizlar? Ozgina band edim. O'zi ham hozir 7-marta yuvyapman. Nega tuproqqa tekkizib, loy qilib yuvayotganimga qiziqayotgan bo'lsangiz kerak a? Keling, bir tajriba bilan tanishib chiqamiz. Xorijlik olimlar idishni ataylab itga yalatib, uni zarrabin, ya'ni mikroskop bilan tekshirib ko'rishadi. Zarrabin idishda mikroblar g'uj-g'uj bo'lib turganini ko'rsatadi. Ular idishni yuvib ko'rishadi, lekin mikroblar ha deganda ketavermaydi. Turli zamonaviy idish yuvish vositalaridan ham foydalanib ko'rishadi, ammo baribir mikroblardan qutulib bo'lmaydi. Shunda ular idishni tuproq bilan yuvib ko'rishadi. Ne ko'z bilan ko'rishsaki, idishlarda mikroblardan asar ham qolmaydi. Mana shu ish o'sha olimlarning iymonga kelishlariga, musulmon bo'lishlariga sabab bo'lgan. Chunki ular bu tajribani o'z o'zidan osmondan olib qilishmagandi. Aslida olimlar payg'ambarimiz alayhissalomning hadisi shariflaridagi haqiqatni tekshirib ko'rishmoqchi bo'lishgan va hech qanday mikroskoplar hamda zamonaviy idish yuvish vositalari bo'lmagan, bundan 1400 yil oldin aytilgan haqiqatga shohid bo'lishdi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Birortangizning idishini it yalasa, undagi narsani to'kib yuborsin, keyin uni, idishni yetti marta yuvsin", dedilar. Yana bir rivoyatda: "Ulardan yuvishlardan birinchisi yoki bittasi tuproq bilan bo'lsin", yana boshqa rivoyatda "yettinchisi tuproq bilan bo'lsin", deyilgan. Hazrat, Alloh taolo sizni jannati bilan mukofotlasin.